assalomu alaykum ushbu vlogda kardiovaskular sistemaga taalluqli dorilarni alohida bir guruhi gipopiei dorilar ya'ni organizmni lipid statusini kamaytiruvchi dorilar to'g'risida gaplashamiz bu farmakologik vlog farmakologiyaga aloqador bo'lishiga qaramay bu yerdagi jarayonlar chambarchas bioximik ma'lumotlar bilan bog'liq shuning uchun bu mavzuni mohiyatini to'liq anglab videoni mohiyatiga to'liq tushunish uchun doktor shark rasmiy telegram belgisi bilan ya'ni user bilan yoki o'sha shark science o'zimizni telegram kanalimiz bor shu yerdagi biokimyoga aloqador lipidlar bobidagi lipoprotein mavzusini konspekt va audiolari bilan kamida bir marta tanishib chiqish talab qilinadi gipolipidemik dorilar mavzusi lipoprotein metabolizmi bilan chambarchas bog'liq bo'lganligi uchun lipoprotein nimaligi haqida to'xtalib o'tamiz lipoprotein nima lipoprotein o'z nomidan lipo lipid protein protein lipid va protein unumlaridan tashkil topgan bo'lib gidrofil tabiatdagi qonda ya'ni qonimiz gidrofil tabiatli bo'ladi lipidlarni toshib beruvchi gidrofil tuzilma ya'ni lipid tuzilmalari yoki lipid lipidlar guruhiga kiruvchi moddalar qonda erkin holda yur olmaydi chunki qon gidrofil muhit lipidlar esa lipofil muhit shu paytda lipoproteinlar o'zini gidrofil tabiati bilan keladida lipidlarni o'z ichiga olib xuddi lipidlarni gidrofil tuzilmaga o'xshatib qo'yib ularni transportini ta'minlab beradi Uh, ular ya'ni lipoproteinlar tarkibidagi moddalarning miqdor nisbati ya'ni qaysi tur modda ko'p qaysi tur modda kam va turiga qarab to'rt asosiy guruhga bo'linadi bular hilomikronlar vldl ya'ni very low density lipoprotein yoki zichligi juda past lipoprotein ldl low density lipoprotein zichligi past lipoprotein va hdl high density lipoprotein va zichligi yuqori lipoprotein ko'rib turibsizlar hilamikrondan vldl ldl va HDL ga o'tgan sari mana bu strelka bilan o'lcham kichrayapti katta kichik kichikroq va eng kichik zichlik ortyapti zichlik ortishi birinchidan o'lcham kichrayishiga bog'liq chunki qancha kichkina bo'lsa shuncha sig'im yuqori bo'ladi shuning uchun ham zichlik yuqori va bundan tashqari ular tarkibidagi proteinlar miqdorini ortishi ya'ni bu yerda ko'ryapmiz kilomikrondan hdga qadar protein miqdori ham ortyapti ya'ni mana bu apoprotein ya'ni bu ham proteinni bir guruhi protein oz miqdorda bunda nisbatan ko'proq bunda deyarli o'zgarmagan va bunda eng ko'pi mana har xil rang orqali keltirilyapti ya'ni protein ortyapti va protenni ortishi ham zichli ortishiga qandaydir ma'noda hissa qo'shyapti va triglitserid miqdori kamayadi endi ularni har biriga yengil to'xtalib o'tamiz batafsil to'xtalmaymiz chunki bioxiмiиya konspey audiosida tegishli mavzuni konspey audiosida batafsil tushuntirilgan mana hilomikron hilomikron endigina organizmda hosil bo'lgan lipoprotein hisoblanadi ya'ni birinchi bo'lib hilomikron hosil bo'ladi tashqaridan kirgan ozuqalarni ichak orqali so'rilib ichakdan limfaga o'tgan paytda limfadan keyinchalik qonga o'tadi o'sha paytda hilomikron bo'ladi hilomikronni atrofi mana fosfolipidlar ya'ni bu shartsimon bo'ladi bu yerda shartsimonni ko'ndalang kesimi ko'rsatilgan va apa proteini bo'ladi apoprotein ularga retseptor vazifasini bajarib beradi qaysidir to'qimaga bog'lanib yoki qaysidir to'qimani tomiri devoriga bog'lanib ichidagi moddalarni to'qimaga o'tkazish uchun va ichida ko'rib turibsizlar bu yerda xolesterin mana ko'k rang orqali tag ya'ni trisilseo yoi t o'zi triglitserin desak ham bo'ladi shu triglitserit bu strelka bo'yicha kamayib boradi dedik demak eng boshida eng ko'p triglitserid bo'ladi ya'ni qolganlariga nisbatan qaraydigan bo'lsak bu yerda ko'rib turibsizlar mana bu sariq rangli mana bitta boshi va uchta oyoqchasi bitta boshi glitserin uchta oyoqchasi uchta yoqislota shu molekulalar ya'ni taglar sariq rangli eng ko'pi shu hilomikron tarkibida bo'ladi u o'z metabolizmi davomida keyinchalik ya'ni ichidagi moddalarni turli xil to'qimalarga ma'lum darajada o'tkazib jigarga borib va jigarda parchalanib turib qayta bir boshqa lipoproteinga aylantiriladi va bu zichligi juda past lipoprotein very low density lipoprotein uni tarkibida deyarli o'zgarmagan protein miqdori nisbatan ko'proq bo'lishi mumkin hilamikronga nisbatan trigliseridlari kamaygan xolesterini biroz ortgan keyingi lipoprotein, ya'ni VLDL ham o'z metabolizmi davomida o'zgarib LDL ga aylanadi ya'ni ya'ni low density lipoprotein, zichligi juda past lipoprotein buni ham proteinlar miqdori deyarli o'zgarmagan bo'ladi lekin uni tarkibida juda ham ko'p xolesterin bo'ladi ya'ni xolesteringa eng boy lipoprotein shu ldl ya'ni zichligi past lipoprotein hisoblanadi keyingi lipoprotein bu hdl bu LDL dan hosil bo'lmaydi balki jigar va ichak hujayralaridan alohida de novo, ya'ni yangitdan hosil bo'ladi va uni tarkibida ko'rib turibsizlar eng ko'p miqdorda protein bo'ladi shuning uchun ham zichligi eng yuqori bo'ladi trilitserit va xolesterin miqdori kam bo'ladi lekin o'z faoliyati davomida bu lipoprotein tarkibida xolesterin miqdori va triglitserin miqdori o'zgarib turadi ko'payadi yoki kamayadi sabab ba'zi bir xolesterin ko'paygan sohalardan o'ziga xolesterinni olib boshqa xolesteringa muhtoj bo'lgan to'qimalarga tashib beradi sodda qilib shunaqa tilda tushuntiryapman aslida qanday bo'lishini bioximiyadagi o'sha tegishli mavzuni konspekt va audiosida tushunib olasizlar bu hdlni faoliyatini sodda qilib bu yerda tushuntirganman mana hdl ldl miqdorini kamaytiradi ldl tarkibida xolesterin eng ko'p bo'ladi dedik hdl ni ldl ni kamaytirishi qanday namoyon bo'ladi desak hdl xolesterin ko'p bo'lgan sohalardan misol uchun xolesterinni o'ziga ko'p yutib bo'kib qolgan makrofaglardan xolesterinni olib boshqa to'qimalarga tashib beradi uh, yoki bo'lmasam qon oqimidagi xolesterinni boshqa lipoproteinlardan o'ziga ol olib tegishli transportyor orqali uh, boshqa to'qimalarga yana toshib beradi va qon oqimida xolesterin kamayganligi uchun jigarga ham kamroq xolesterin keladi va jigarga kam xolesterin kelishi natijasida u kamroq ldl sintezlaydi ya'ni ldl miqdori kamayadi ya'ni hdlni vazifasi xolesterinni kamaytirish xolesterin kamayganligi uchun ldl ham kamaytiradi chunki jigar yuborilishi mumkin bo'lgan ya'ni xolesterinni eng ko'p yuborishi mumkin bo'lgan Uh, low de uh, lipoprotein bu ldl ya'ni low density lipoprotein. ldl esa hdlni uh, kamaytiradi deyilyapti bu yerda bu nima degani ldl qancha ko'payib ketsa hdl kamayib ketadi chunki hdl shu LDL ni uh, yoki bo'lmasam uni uh, tarkibida bo'lgan xolesterinni kamaytiraman deb ko'p sarflanib ketib qoladi shuning uchun buni miqdori kamayib ketib qoladi uh, bu yerda mnemonika orqali hdl va ldl keltirilgan Uh, hdl bu bosh harfi h bilan keltirilyapti mana h bu yerda healthy. Healthy degani sog'lom degani o'zbekchada ingliz tilidan tarjima qilinganda uh, ldl esa l harfi bu yerda lethal. Uh, lethal ya'ni o'lim degan ma'noda kelyapti bu degani hdl bizni sog'lom bo'lishimizni ta'minlaydi ldl bizni keyinchalik o'limga olib keladi buni hammasi ldlni yoki uni tarkibidagi xolesterinni aterosklerozga olib kelishiga aloqador hisoblanadi ya'ni ldl xolesterin ya'ni xolesterin deb qo'yilgan qovos ichida chunki bu tarkibida eng ko'p xolesterinni saqlaydi u bizni organizmimizni tomirlarini ayniqsa tosh tomirlarni aterosklerozga ge, olib keladi hdl bo'lsa uni sababchi bo'lishidan himoya qilib turadi qanday himoya qilishi yana qaytarib o'tyapman o'sha konspektda ko'rsatilgan endigi navbatda sizlar bilan bu gipolipidemik dorilarni klassifikatsiyasi bilan tanishamiz klassifikatsiyani birinchi guruhi statinlar ikkinchi guruhi o't kislota yelimlari ya'ni o't kislotani o'ziga yelim sifatida yopishtirib olib chiqib ketuvchi moddalar degan ma'noda tushuntirilgan fibratlar niatin niatin bu vitamin b 3 yoki nikotin kislota desak ham bo'ladi va pcsk 9 degan ferment ingibitorlari va so'nggi dori ezetimib. hozir sizlar bilan har bir doriga batafsil to'xtalib ularni ta'sir mexanizmi ishlatilishi va nojo'ya ta'sirlarini ko'rib o'tamiz dastlab sizlar bilan statinlar haqida gaplashamiz statinlarga oxiri statin suffiksi bilan tugovchi dorilar simvastatin, atorvastatin, atorstatinstati kəbə... kabi dorilar misol bo'ladi ular umumiy ma'noda xolesterin sintezini bloklaydi yoki bo'lmasam aytishimiz mumkin ldlni miqdorini kamaytiradi chunki ldlni sintezlanishi xolesterin sinteziga albatta bog'liq hisoblanadi chunki bu lipoprotein eng ko'p xolesterinni saqlovchi lipoproteindir endi bu qanday qilib ahamiyatga ega ya'ni bu yerda ishlatilishiga e'tibor bersak statinlar aterosklerozni davolash yoki profilaktikasi uchun ishlatiladi qanday qilib degan savol tug'iladi bu yerda dastlab xolesterinni sinteziga bir to'xtalib o'tamiz normadagi holat bilan gaplashib chiqamiz bizda iste'mol qilgan yog' yohk kislotalarimiz yoki shirinliklar ya'ni gulyukozadan energiyaga muhtoj bo'lmagan holatda hosil bo'lgan astil HMG hmgko degan moddaga aylanadi astilko agar energiyaga muhtoj bo'lganimizda Krebs sikliga kirib ketib keyinchalik atf hosil bo'lishi uchun ishlatilar edi lekin energiyaga muhtoj bo'lmagan paytimizda yoki xolesterin miqdori kamaygan paytda xolesterin sintezi uchun ishlatiladi bu reaksiya xolesterin sintezining boshlanishi albatta to'g'ridan to'g'ri emas bir nechta işte oraliq jarayonlar orqali buni biokimiyaga ko'proq taalluqli yani bo'lganligi uchun oraliq jarayonlarini keltirmadim shu oraliq jarayonlar orqali hmg ko yoki gidroksi metil glutaril degan moddaga aylanadi gidroksiy metil glutaril koinzim a degan moddaga aylanadi bu modda hmg ko reduktaza ya'ni bu moddani qaytaruvchi ferment ta'sirida mevalonat degan moddaga aylanadi oraliq reaksiyalar orqali fpp ya'ni farnesil pirofosfat ikkita fosfor bir biriga bog'langan -ge holatda pirofosfat deyiladi farnesil pirofosfatga aylanadi va farnesil pirofosfatdan keyinchalik xolesterin hosil bo'ladi bu yerda nima uchun aynan shu dorilarni shu moddalarni keltirdim uzr dori deb yubordim shu moddalarni keltirdim aynan shu moddalar biz uchun hozir ahamiyatli o'zi aslida hamma reaksiyasini yozib chiqadigan bo'lsam qirqqa yaqin reaksiya yozishga to'g'ri keladi aynan shu statinlarga aloqador statinlar ta'sir ko'rsatadigan yoki statinlarni nojo'ya ta'siri yuzaga chiqadigan bosqichlarnigina keltirdim va shu bosqichlarigina ahamiyatli xolos o'zi xullas i shu reaksiyalar orqali xolesterin hosil bo'ladi va u ldl tarkibiga kiritiladi ldlni ko'p hosil bo'lishi bizda qanday holatga olib keladi tomirlarning ayniqsa tosh tomirlarning ateroskleroziga ke -ke, -ge va keyinchalik qanday holatga miokard infarktiga olib kelishi mumkin miokard infarkti bizdagi shu statinlar aynan shu hmg koa reduktaza degan fermentni bloklaydi va xolesterinni sintezlanishini dastlabki bosqichlardayoq to'xtatib qo'yadi shuning uchun aterosklerozni davolashda ishlatiladi endi alohida e'tibor beradigan joyimiz bor l statinlarni umuman aterosklerozda ishlatilishi tushunarli ya'ni HMG hmgkoreduk degan fermentning ab xolesterin sintezini blokladi va ldl miqdorini kamaytirdi nojo'ya ta'siriga qaraydigan bo'lsak rabdomiolis va miolb degan holatlar kelib chiqyapti Pahams, gen de, gene, yani, gen de, gene, de, va bir narsaga e'tibor qaratib qo'yamiz statinlar uzoq vaqt qo'llangandagina ya'ni regulyar tarzda uzoq vaqt qo'llangandagina samara beradi xolos endi nojo'ya ta'siriga qaytadigan bo'lsak rabdomioliz va mioglobiga sababchi bo'lyapti rabdomioliz degani o'zi rabdomio degani bizda sklet muskuli degan ma'noni bildiradi rabdomio so'zi sklet muskuli ma'nosini bildiradi liz lizis parchalash mioglobin nima mioglobin bu sklet muskulidagi kislorod zaxirasi vazifasini bajaruvchi gemoglobinni bir boshqacha analogi desak ham bo'ladi gemoglobin toshuvchi vazifasini bajarsa kislorodda mioglobin zaxira holda ushlovchi vazifasini bajaradi ya'ni muskulga qachonki kislorod yetmay qolganda gemoglobin tomonidan u o'zini zaxiradagi ya'ni kislorod zaxirasini bajaruvchi mioglobini tomonidan o'ziga kislorodni ta'minlab oladi va mioglobinuriya bu o'sha muskulni ichida zaxira zaxira kislorodi vazifasini bajarib turgan oqsil mioglobinni sidik bilan chiqishi simptomi hisoblanadi ya'ni statinlarni nojo'y ta'siri sklet muskulini yemirilishi rabdomioliz va a, sklet muskulidagi oqsil mioglobinni sidik bilan chiqishi mioglaminuriya hisoblanadi bizda o'z uz o'zidan savol tug'iladi bunga sabab nima bu yerda e'tibor bergan bo'lsak xolesterin metabolizmdagi oraliq modda farnesil pirofosfat xolesteringa aylanishdan tashqari alohida bir tuzilma lipid kompleks hisoblangan koenzim q ni ham hosil bo'lishini ta'minlaydi koenzim q bu bioximiya kurslarida ma'lum ubihinon ham deyiladi etc elektron transport chain elektron transport zanjirida ya'ni nafas zanjiri deyiladi o'zbek adabiyotlarida mitoxondriyada at ya'ni energiya sintezi uchun ishlatiladi o'z o'zidan bu hmg ko reduktazani statinlar tomonidan bloklanishi fpp ya'ni farnesil pirofosfatni ham miqdorini kamaytirib yuboradi bu esa koenzim Q miqdorini kamayishga olib keladi elektron transport transportchan amalga oshmaydi koenzim Q bo'lmasa va ATP ham sintezlanmaydi ya'ni energiya manbasi tushib ketadi aynan shu energiya manbasini tushishi bizda <mum>, uh, rabdomioliz va mioglobinuriyaga ayniqsa sklet muskulidagi energiya manbasini tushishi shu holatga olib keladi endi buni uh, mexanizmi kelib chiqish mexanizmi qandayligi bilan sizlar bilan tanishib chiqamiz bizda hmg ko reduk bloklandi fpp kamaydi koinz q kamaydi va atef ham kamaydi atefni kamayishi bunga olib keldi qanday qilib degan savol tug'ilyapti uh, aytaylik mana bu bizda skelet muskulimiz va skelet muskulimizni qisqarishi uchun ikkita muhim komponent kerak bulardan biri kalsiy ionlari bo'lsa ikkinchisi atfdir bizda atf yetishmayapti lekin muskul shunday tuzilmaki yaxshilab e'tibor beringlar unga atef yetishmayaptimi yoki kalsiy yetishmayaptimi bilmaydi ya'ni bir ikkalasidan bir donasini yetishmasligi qisqarishni yuzaga chiqmasligiga sababchi bo'ladi agar unga atef yetishmasa kalsiyni borligi ham qisqarishga hech qanday yordam berolmaydi buni oqibatida muskul o'ziga atef sintezlashga harakat qiladi lekin atef baribir sintezlanmaydi chunki koenzim q bizda nim bo'lgan bloklangan yoki sintezi bo'lmayapti shu paytda muskul signal beradida balki kalsiy yetishmayotganligi uchun menda qisqarish kechmayapti shekilli deb o'ylab barcha kalsiy kanallarini ochib yuboradi o'zidagi barcha kalsiy kanallarini ochib yuborishi natijasida tashqaridan juda ko'p miqdorda muskulga kalsiy kirib keladi u bundan tashqari o'zini zaxirasi ya'ni sarkoplazmatik retikulumidan ham judayam ko'p miqdorda kalsiyni shu transportyor orqali chiqarib yuboradi va kalsiyni miqdori sklet muskulida haddan ziyod ortib ketadi sklet muskulida haddan ziyod ortib ketgan kalsiy skelet muskulida avvaldan mavjud bo'lgan atf bilan bog'lanishi natijasida judayam kuchli qisqarishni yuzaga keltiradi juda ham kuchli qisqarish aynan shu juda kuchli qisqarish muskul tolalarini yorilishiga sababchi bo'ladi va muskul toralarni yorilishi uni lizisiga ya'ni rabdomiolizga lizisi sababchi bo'ladi bundan tashqari kalsiy ionllarini ko'pligi ham bevosita mexanik zarar yetkazib qo'yadi va bundan tashqari tola yorilgan paytda tola ichida turgan shu muskul toralar ichida zaxira holda saqlanayotgan ya'ni kislorod zaxirasi vazifasini bajaruvchi mioglobin ham chiqib ketadi va u qonga chiqishi natijasida filtrlanib buyrakdan sidik bilan chiqishni boshlaydi va mioglobin mioglobin uriya kelib chiqadi mioglobin qizil rangli bo'lganligi uchun sidik rangi ham qizaradi sidik rangi ham qizaradi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman keyingi guruh dorilari haqida gaplashamiz bular o't kislota yelimlari bunga misol bo'ladi xolesteramin kolestipol va kolesevelam x uch kol deb qo'yilgan bu nima uchun bu yerdagi uchta doridan ikkitasi kolestipol va kolestiodeyilyapti kolestipol va ovm e'tibor bergan bo'lsanglar ikkalasi ham kol kol bilan boshlaymiz lekin bu yerda uch kol deyilgan chunki xolesteramin inglizchasida otramin yoziladi va u mana bu yerdagi bizda chol o'qilsa okul, ularda col o'qiladi shuning uchun uchta col deyilgan uchta kol modda misol bo'ladi ya'ni mnemonika sifatida xolesterin ya'ni o't kislota yelimlari qaysilar edi deganda uchchalasi ham col bilan boshlanadi deb eslaysizlarda debesl bular o't kislota yelimlari lekin xolesterinni kamaytiradi qanday qilib degan savol tug'iladi ta'sir mexanizmiga e'tibor bersak u aslida o't kislotani rebloklayapti lekin xolesterin miqdorini kamaytiryapti va shuning uchun ham aterolrozda ishlatilyapti qanday qilib ateroskleroz ishlatilyapti va qanday qilib o'zi aslida xolesterin miqdorini kamaytiryapti bizda bioximiya kurslarida tushuntiriladi o't kislotalari xolesterindan hosil bo'ladi xolesterindan o't kislota hosil bo'ladi o't kislota o't yo'llari orqali ichak bo'shlig'iga chiqadi va o't kislotani ma'lum miqdori portal venalar orqali yoki boshqa bir qon tomirlar orqali jigarga qayta reabsorbsiya bo'ladi mana bu yerda endi bizdagi dorilardan xolesteramin kolestipol kolesevelam aynan shu o't kislotani o'ziga bog'lab uni re bloklaydi va bloklab o'zi bilan birga nima qiladi o'zi bilan birga bog'lab turib defekatsiya aktida ya'ni najas ajratishda tashqariga chiqib ketadi bu degani o't kislota miqdori kamaydi degani dastlab o't kislota miqdori kamaydi lekin bizda o't kislotalar nimadan hosil bo'layotgandi xolesterindan hosil bo'layotgandi endi kamaygan o't kislotani ya'ni jigarga kelyapti o't kislota normada lekin bular xolesteramin kolesipol os olib chiqib ketganligi uchun endi jigarda o't kislota kamayyapti chunki o't kislete, e, o't kislota reabs bo'lib qaytib kelmayapti jigarga va kamayib ketgan o't kislotani o'rnini qoplash uchun ko'proq xolesterin o't kislotasiga aylanishga to'g'ri keladi ya'ni barcha xolesterinni endi kamayib ketgan o't kislotasini o'rnini qoplash uchun xolesterinni barchasi o't kislota uchun sarflanib ketadi va shu yo'l orqali o't kislotani miqdori tiklashga harakat qiladi lekin bular baribir yana o't kislotani o'ziga bog'lab aksida bo'lishidan oldin o'ziga bog'lab olib chiqib ketaveradi va jigarga qaytib kelmasligi oqibatida kamayib qolgan o't kislotani qoplash uchun yana xolesterin o't kislotasiga aylanaveradi va shu tarzda xolesterin miqdori kamayadi bu guruh dorilarni ya'ni o't kislota yelimlarini nojo'ya ta'sirlari a d k yog'da yeruvchi vitaminlarni defitsitiga olib kelishi hisoblanadi va unga aloqador kasalliklar yoki patologiyalar misol uchun d vitaminini qayta qayta uzoq vaqt shu o'tkizsata yelimlarni qayta qayta qo'llash natijasida d de, de, de vitamini defitsiti kelib chiqsa suyaklarda o'zgarishlar yoki uzoq vaqt bu dorilarni qo'llaganda a vitamin defitsiti kelib chiqqanda ko'zda o'zgarishlar yoki k vitamin defitsiti kelib chiqqanda qon evishida o'zgarishlar yoki ye vitamin defitsiti kelib chiqqanda qonda ya'ni eritratitlar shaklida umuman organizmni antioksidant tizimida o'zgarishlar va shu kabi belgilar kuzatiladi endi yani, nima uchun nima uchun adk defitsitiga sababchi bo'lyapti chunki mana bu ichaklar deb oladigan bo'lsak ichaklarda a d ye k vitaminlari shunchaki so'rilmaydida u so'rilishi uchun dastlab mitsela deb ataluvchi tuzilmani ichiga kirishi kerak bo'ladi mana bu mitsella deb ataladi aynan shu mitsellani hosil bo'lishi uchun bizda o't kislotalari zarur bo'ladi lekin o't kislotalari mitsella hosil qilishni o'rniga mana bu xolesteramin kolistipol, kolistipol, bog'lanib defikatsiya aksida chiqib ketayotganligi uchun mana bu mitsella hosil bo'lmaydi ya'ni biz boshqacha tilda biz buni emulsifikatsiya deymiz shu emulsifikatsiya yoki mitsella ichiga kirish jarayoni hosil bo'lmaydi bu a d k vitaminlari mana bu mitsellani ichiga ge kirmaganligi uchun aksincha defikatsiyada ular ham chiqib ketib qoladi va ularni defitsiti va defitsitga aloqador belgilar kuzatiladi keyingi guruh dorilar bular fibratlar fibratlarga misol bo'ladi klofibrat fenofibrat gemfibrazil benzafibrat bezofibrat va hokazo fibratlar ularni ta'sir mexanizmi qanday ularni ta'sir mexanizmi lipoprotein lipaza deb nomlangan fermentni aktivlashga asoslangan buni tushunish uchun dastlab vldlga e'tibor qaratamiz vldl bu very low density lipoprotein, ya'ni zichligi juda past lipoprotein bo'lib uni tarkibida xilomikronchalik ko'p bau lekin o'ziga yarasha ko'p miqdorda triliserid bo'ladi ya'ni tg bo'ladi ya'ni mana bu sariqlarni ko'ryapsizlar ldl ga nisbatan sariqlari ko'proq uchta yoqcha boshchasi bu ti va vldl ham o'ziga yarasha o'zgarishlarga uchrash natijasida keyinchalik jigar orqali ldl ya'ni biz uchun zararli bo'lgan letal holatga ham olib keluvchi triklrozg sababchi bo'luvchi ldl ga aylanadi demak vldl LDL ga aylanishi hisobga olinsa biz agar vldl miqdorini kamaytirsak uni LDL ga aylanishi ham kamaytiramiz bu o'z o'zidan aterosklerozga qarshi kurash degani endi fenofibrat, qanday qilib kurashadi mana bu qon tomir deb oladigan bo'lsak mana tomir endi nd mana bu bu esa qon oqimi qon oqimida vldl ketayotgan paytda uni tarkibidagi trilisei to'qimalarga o'zlashtirilishi kerak bo'ladi qaysi to'qimalarga asosan yurak muskuli va sklet muskuliga organizmni to'q holatida esa yog' to'qimasiga ya'ni yurak muskuli yoki sklet muskuli yoki yog' to'qimasida va ulardan o'tgan tomirlarda ya'ni ularni o'zida emas ulardan o'tgan tomirlarni enditeli devorida de, lpl lipoprotein lipaza degan ferment mavjud bo'ladi o'z nomidan bu lipoproteindagi lipolizni amalga oshiruvchi ferment hisoblanyapti o'z nomidan ko'rinib turibdi vldl keladida vldl uchun endi apaproteinni aytib qo'yapman qaysiligini hozir balki tushunmasilar buni apaproten skki desam lekin albatta haligi bo, darsni boshida aytgan konspevadn ko'rsalaring tushunasizlar vldl membranasida bo'lishi mumkin bo'lgan apoproteinlardan biri s ikki aynan shu lipoprotein lipazaga bog'lanishini ta'minlaydi vldl well, aynan shu uh, apoprotein sa ikkisi orqali mana bu lipoprotein lipaza bilan bog'langandan so'ng uni ishga tushiradi va lipoprotein lipaza ishga tushgan paytda well, vldl tarkibidagi triglitseridni parchalab uni ikki xil moddaga ajratadi triglitserid albatta uchta yog kislota va glitserindan tashkil topgan vldl well, aynan shu apoprotein s ikkisi orqali lipoprotein lipazaga bog'langan paytda tomir entei devoridagi va qaysi tomirni desak aynan shu sklet muskuli yog' to'qimasi yoki yurak muskulidan o'tgan tomirda lipoprotein lipazi triglitseritni parchalab ikki xil yo'nalishga burib yuboradi birinchi yo'nalishda u glitserin hosil bo'lib u o'zlashtirilmasdan jigarga ketadi o'zini metabolizmiga kirib ketadi bu hozir muhim emas bu bioximiyada chuqur o'tiladi va uni trigliseri qolgan qismi ya'ni triglitserit glitserin yokislotad tashkil topgan bo'lsa yog kislota aynan shu muskullarga o'tadi shu muskullarga o'tgan paytdi bu yogkislota beta oksizlanish deb ataluvchi jarayon orqali keyinchalik energiya ya'ni atf hosil qilib beradi endi klofibrat fenofibrat va genfibrazil aynan shu lipoprotein lipazaga plyus ta'sir ko'rsatadi qancha ko'p lipoprotein lipaza yaxshi ishlasa u vldl tarkibidagi triglitseridni miqdorini shuncha ko'p kamaytiraveradi va bora bora vldl tarkibidagi mahsulotlar kamayib ketib vldlni o'zini miqdori ham kamayib ketadi va u yo'q bo'lib ketaveradi va vldl miqdorini qancha kamaytirsak uni mana bu ldlga aylanishi ham kamayib ldl miqdori ham kamayadi va atroslroz xavfi ham kamayadi bu yerda ko'rsatilyapti ta'sir mexanizmi yana bir marta ldlni aktivlaydi bu fibratlar triglitserin miqdori kamayadi yoki o'sha boshqa bir ma'noda vldl miqdori kamayadi chunki vldl trilitserin ter, vld tarkibida triglitserin mavjud vd kamayishi ke uni keyinchalik ldga aylanishini kamaytiradi va ateroskleroz xavfi kamayati nojo' ta'siriga e'tibor qaratadigan bo'lsak statinlarni ishini kuchaytirib yuboradi ya'ni ko'pincha aterosklerozni davolayotganda fibratlar Uh, statinlar bilan birgalikda davolanishi mumkin aterosklerozni xavfini yaxshiroq kamaytirish uchun lekin fibratlar uh, alohida endi modifikatsiya kurslar modifikatsiya mavzularida ma'lum uh, statinlarni parchalanishiga javobgar bo'lgan shu sitaxron p to'rt yuz ellik sistemani fermentlarini bloklab qo'yadi ya'ni uh, statinlarni organizmdagi jigardagi deaktivatsiyasi kuzatilmaydida de, statinlar ta'sir qilishda davom etaveradi chunki uni parchalanishliga javobgar bo'lgan fermentlar fibratlar tomonidan bloklanib qo'yiladi va fibratlar shu yo'l orqali statinlarni ta'sirini ularni ishini kuchaytirib yuboryapti bu birinchi nojo'ya ta'siri va bu statinlarni fibratlar bilan qo'llamaslikka tavsiya hisoblanadi ikkinchi nojo'ya ta'siri xolesterinli o't toshlarini yuzaga chiqishini oshirib yuboradi qanday qilib xolesterinli o't toshlarni yuzaga keltiryapti degan savol tug'iladi endi bu yerda e'tibor qiladigan bo'lsak aytib o'tdik o't kislotalari xolesterindan hosil bo'ladi va buning uchun alohida bir ferment yetti alfa gidroksilaza deb nomlangan ferment zarur bo'ladi ya'ni xolesterinni o't kislotaga aylanishi uchun yetti alfa gidroksilaza fermenti kerak bo'ladi ya'ni bu to'g'ridan to'g'ri o't kislotaga aylantirib qo'ymaydi albatta bu yerda oraliq jarayonlar bor lekin asosiy ferment shu fibratlar aynan shu yetti alfa gidroksilaza fermentini ham bloklash qobiliyatiga ega lipoprotein lipazani aktivlashdan tashqari yetti alfa gidroksilaza fermentini bloklaydi ular misol uchun shu klofibratni olaylik klofibrat bu fermentni bloklashi natijasida xolesterin o't kislotaga aylanmaydi o't kislotani miqdori kamayadi xolesterinni miqdori esa ortadi va ortgan xolesterinni o't pifagida to'planishi xolesterindan xolesterinli toshlar yuzaga kelishini keltirib chiqaradi ya'ni ehtimolini oshirib yuboradi ya'ni xolesterin ko'p to'planadigan bo'lsa u tezda xolesterinli toshlarga aylanib qolishi mumkin xolesterinli toshlar bo'lishi mumkin qattiq bo'ladi sariq rangli bo'lishi mumkin yoki och kulrang tusda bo'ladi bu o't toshlari yuzaga kelishini kanalimizdagi alohida o't toshlari degan mavzuda xolesterinli toshlar pigmentli toshlar yoki aralash toshlarni qanday tarzda qanday mexanizmlar bilan yuzaga kelishi konspektida batafsil tushuntirganmiz hozir <laughs> shunchaki bilib olinglar, <laughs> xolesterin ko'payib ketadigan bo'lsa xolesterinli o't toshlari kelib chiqadi va fibratlarni xolesterinli o't toshlari keltirib chiqarishiga sabab ular <laughs> xolesterinni o't kislotasiga aylanishini kamaytirib yuboradi va xolesterinning miqdori <laughs> ortib u xolesterinli toshga aylanadi qattiq sariq yoki och kulrang tusdagi keyingi gaplashiladigan modda bu niatsin yoki vitamin b 3 ham deyiladi buni vitamin PP, p nikotin kislota kabi nomlari ham bor u qanday ta'sir ko'rsatadi biz tushunib yetdik jigar o'zidan shu har xil yog' lipidlari yog' unumlarini vldl tarkibiga kiritib uni sirkulyatsiyaga ajratadi sirkulyatsiyada vldl turli xil o'zgarishlarga gə uchrab keyinchalik baribir yana o'sha jigar orqali metabolizmga kirishib ldl ga aylanadi va ldl aterosklerozga olib kelar ekan endi bu yerda ko'rib turibsizlar adepotitlar mana adepotitlar adipotitlarni ichida trii turibdi mana shu glitserin bosh qismi va uchta yog kislota ularda bir jarayon işte yani, işte, Ular bor bu lipolis deb ataladi va lipolis ularda asosan hsl ya'ni bu hsl to'g'ri keladi avvalgi darslarda ham ko'rganmiz hormon sensitive lipazga okay, to'g'ri keladi uh, garmonga sezgir lipaza asosan adrenalin uh, yoki o'sish uh, garmoni yoki kortizol kabi uh, garmonlar orqali stimullanganligi uchun hormon sensti lipe deb nomlangan uh, adipositlardagi shu lipoliz jarayonini hormon sensti lipez mana bu hsl amalga oshiradi va triliteri ikki xil qismga bitta triglitseritdan uchta yoq kislota va bitta glitseringa ajratadi glitserin jigarga borib o'z metabolizmini amalga oshiraveradi biz e'tiborimizni qaratishimiz kerak bo'lgan yoksa esa jigarga borgandan keyin ana shu vldl tarkibiga kiritilib keyinchalik ldlga va keyinchalik atresklerozga olib kelib qo'yadi endi biz bilgan shu niatsin aynan shu adebotitlardagi hsl ya'ni garmonga sezgir lipazani blokledida lipolizni kamaytiradi ya'ni niatsin ta'sirida adipotis ya'ni yog' to'qimasidagi lipoliz jarayoni kamayib ketadi lipolizni kamayishi o'z o'zidan erkin yog' yokislotalari ya'ni mana bu free fatty acid erkin yog' yokkislotalarini miqdorini kamayishiga olib keladi yog' kislotalari dastlab erkin holda bo'ladi lekin albatta ular lipid tabiatli ya'ni lipofil bo'lganligi uchun jigarga albumin orqali toshiladi va toshilib yana o'sha vldl ldl atzga sababchi bo'lishi hisobga olinsa endi bu frife asitni ajralishini kamaytirib yubordik lipoliz jarayonini to'xtatish orqali va ateroskleroz xavfi ham buni oqibatida kamayadi niatsin ya'ni vitamin b uchni alohida nojo'ya ta'sirlari bor asosan uch xil yuzda qizarish kelib chiqishi giperglikemiya va giper urikemiya bu qonda siydik kislota miqdorini ortishi bu nima uchun bu belgilar kelib chiqyapti 100 da qizarishga sababchi bo'lyapti chunki u makrofaglardan alohida bir modda prostoglandinlarni sintezlanishini oshirib yuboradi va prostaglandinlar o'zini GS proteinli retseptorlarini stimullab yuz sohasida vaztatsiya yuz sohasi qon tomirlarida vazitatsiya hisobiga qizarishni keltirib chiqaradi giperglikemiyaga sabab o'zini tegishli alohida o'ziga xos g a bir yuz to'qqiz adashmasam g bir yuz to'qqiz amidi shu gi proteinli retseptorlar bo'lganligi uchun shu g bir yuz to'qqiz alar va o'sha pankreatik betta hujayralarda joylashganligi uchun aynan o'sha retseptorlarni stimullash orqali niatsin pankrati betta hujayralaridan insulin ajralishini kamaytirib yuboradi va natijada giperglikemiyaga sababchi bo'ladi chunki isulin insulin bizda glukozani kamaytirib turar edi endi kamaytira olmaydi natijada glukoza miqdori ko'payib ketadi giperglikemiya va uchinchi holat giperurikemiyaga sabab bo'lyapti bunga mexanizmi qanday aniatsin yoki vitamin b uch bu organizmdagi nathash deb nomlangan energetik resursnig inaktiv shakli uni aktiv shakli nathash bo'ladi nathash shu elektron transport chain degan jarayonda ya'ni bunda ubihio ya'ni koenzim quv qatnashishini sal yuqoriroqda eslab o'tdik atefga aylanadi aynan atefni ko'payib ketishi ya'ni b uchni ko'p miqdorda berish atefni ko'payib ketishiga ge olib keladi atefni ko'payib ketishi u atef tarkibida adenin borligi uchun va adenin a, purin unumlaridan borligi uchun purin unumlari metabolizmni oshirib yuboradi va purin unumlari metabolizmida oxirgi mahsulot sifatida hosil bo'ladigan modda bu sidiy kislota ya'ni yurik assit hisoblanadi shuning uchun atefni ko'pligi uni metabolizmini oshirib yuboryapti adenin sifatida va adeninni ko'payishi sidiy kislota miqdorini oshiryapti va giperurikemiya o'rik yurik aid bu siydi kislotaga -ge, olib kelyapti va bu keyinchalik davom etishi ya'ni uzoq muddat davom etishi buni podagraga ham olib kelishi mumkin keyingi dorilar bular pcsk to'qqiz deb nomlangan ferment ingibitorlari albatta bu pck pc, PC to'qqiz qisqartma buni uzaytirmasi pro protein aadab boshlanarmidi esimda yo'q lekin juda ham uzun buni eslab qolishdi kerak yo shunchaki fermentni shunaqa ferment bor deb eslab qolsalaring bo'ldi bu fermentni vazifasini bilib olsalaring bo'ldi nomini eslamasalaring ham va bu fermentni ingibitorlari bor va aliromap bular qanday qilib aterosklerozga hissa qo'shadi va ldl miqdorini kamaytiradi degan savol tug'iladi bizda norma normada dastlab normaga e'tibor qaratamiz jigarimizda ldl reseptorlari bor erkaklar urug'doni va ayollar tuxumdonida ham ldl reseptori bor bu ldl reseptori orqali ularga kelgan ldl bog'lanadi jigar orqali jigarga kelgan qon tomir orqali jigarga kelgan ldl ldl retseptoriga bog'lanib jigarda de degradatsiyaga uchraydi urug'don yoki tuxumdonga kelgan ldl urug'don yoki tuxumdondagi ld retseptorga boglanib o'zini ichidagi xolesterinni ularga olib o'tib beradi va ularni ichiga kilgan xolesterin steroid garmonlar sintezida qatnashadi chunki barcha steroid garmonlarni skeleti xolesterindan iborat ya'ni steroid garmonlar xolesterindan sintezlanadi umumiy olib qaraganda aynan shu ldl retseptorlarini ishlashi bu ldlni ularga bog'lanishiga va shu yo'l orqali ldl miqdori kamayishiga sababchi bo'lyapti chunki ldl jigarga bog'langanda degradatsiyaga uchrab uni miqdori kamayib ketyapti urg'udon yoki tuxumdon kelganda ularni ichiga kirib ya'ni retseptor mediated endosetoz orqali kiradi o'ziga o'zidagi xolesterinni ularga berib yuborish natijasida o'zini xolesterini kamayib steriosintezga sarflanib ketyapti ya'ni umumiy ma'noda bu ldl retseptorlarini faoliyati qondagi ldl miqdorini kamaytirib beryapti bizda endi alohida bir ferment bor shu pcsk jigarda va shu urug'don tuxumdonda va uni vazifasi ko'rib turibsizlar LDL reseptorini parchalash bu enzim hisoblanadi bu ferment hisoblanadi va bu fermentni vazifasi LDL retseptorini parchalash biz bermoqchi bo'lgan alirosuma va evolodsuma aynan shu eldel retseptorini parchalamoqchi bo'lgan fermentni o'zini parchalab yuboradi natijada LDL retseptorlari parchalanishdan saqlab qolinadi va ularni miqdorini ortishi ldl miqdorini battar kamaytirvuboradi chunki ularni faoliyati natijasida ldl jigarga ldl urug'don yoki tuxumdonga o'zlashtirilyapti va ldelni kamayishi orqali biz nimani xavfini kamaytiramiz ateroskleroz xavfini kamaytiramiz keyingi so'nggi gaplashadigan dorimiz bu Doları, bu, yani, ə, halisterin, halisterin eferləri, ə, Aynen, ezetimib degan dori bu xolesterinni ichakdan absorbsiyasini bloklaydi ya'ni tashqaridan ozuqa sifatida kirgan xolesterin yoki xolesterin efirlari o'zlashtirilmaydi qonga o'tmaydi aynan ezetimib degan dori ularni absorbsiyasini ichakdan absorbsiyasini bloklaydi va bu dorini nojo'ya ta'siri bo'lishi mumkin diareya yoki steatoreya yani yog' massasini najasga aralashib chiqishi bu steatoriya deyiladi e'tiborlaring uchun rahmat bu juda judayam hayyeld mavzulardan edi kamchiliklar va xatolar uchun uzr so'rayman kanalimiz faoliyati yaxshilab yurishi uchun kengroq tarqalishi uchun biz sizlarga berayotgan video materiallarni sheriklaringiz bilan ko'proq ulashing